Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Videolarimizga ayamay like bosib turadigan obunachilar. Bugun mana hafta kuniga chorshanba bo'ldi. Biz sizlarga Farg'ona viloyati Yazyovon mol bozoridan novvoslarning narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Novvoslarimiz ko'chat novvoslar bo'ldi, kattalaridan bo'ldi, qorasidan, olasidan, xullas hammasidan bo'ldi. Kecha videomiz kechroq chiqdi. Shuning uchun aybga buyurmaysizlar. Agar videomiz yoqsa like bosib qo'yasizlar, yoqmasa dislike bosib qo'yasizlar. Kanalimizda yangilar, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turasizlar. Sizlarga nimalar kerak bo'lsa yoki nimalar narxlari qiziq bo'lsa, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qo'ysanglar, keyingi videolarimizda sizlar so'ragan narsalarni qo'ldan kelgancha chiroyli qilib videoga olib chiqarishga harakat qilamiz. Aziz yurtdoshlar, qani bo'lmasa videomizni boshladik, o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rasizlar degan. Navbatdagi novvoslarimiz mana bu qolarimizda yoshiga yetmagan bular. Yo'q, o'zay. Yoshiga yetmagan yosh novvoslardan ko'rib turibsizlar mana. Nech puldan deyapsiz aka? 10 tomonimdagi, 10 qo'limdagi 7 million. Bunisi 7 million kami bor deyapti. Bunisi nechi? 6 million kami bor. Bunisini 6 million kami bor deyapti. Ko'rdingizlar buni. Orqa tomonlardan ham olib ko'rsatib qo'yaylik. Ko'rib turibsizlar mana bunisini 7 million kami bor, kichkinarog'ini 6 million kami bor deyapti. Tomonlardan ham olib ko'rsatsak, qancha qildi bozor? 6 million beryapti unga. 6 million. Narigisiga 6 million qilyaptikan, bermayapti. Navbatdagi novvoschalarimizni olib ko'rsatamiz. Mana yoshiga to'lmagan yosh novvoschalar. Ko'rib turibsizlar mana. Yoshiga to'lmagan yosh novvoschalar. Nech puldan deyapsiz bular? Mana bir o'pa birinchisidan boshlaydi buni. 6 yarim. 6 yarim million kami bor deydi. Hammasi bir xilda. 6 yarim milliondan kami bor deyapti mana ko'rib turibsizlar. Uchovini ham mana bunisini ham ko'rsatamiz. Mana tepasi. Yotibdi mana charchab qolgan ekan. 6 yarim milliondan kami bor deyapti. Bozor qancha qildi? 5 ham, 6 ham, 5 ham. Bunisini 5 yarim qilib bermayapti mana. Bunisini 6 qilib bermayapti ko'rib turibsizlar mana. 6 yarim milliondan kami bor deyapti. Telefon nomerlarini qoldirib o'tamiz. 91li 670 65 24. Ismingiz nima? Ismlari Saidulloh. Sizga telefon qilib bemalol xohlagan turdagi novvoslar kerak bo'lsa, mana xarid qilishingiz mumkin. Dastlabkalari qanaqa? Dastlabkalari bor ekan mana ko'rib turibsizlar. Aralchini o'zi bor ekan. Navbatdagi novvoschalarimiz yoshiga to'lmagan yosh novvoschalar ko'rib turibsizlar mana. Yoshiga to'lmagan yosh novvoschalarni olib ko'rsatamiz. Nech puldan deyapti tog'a? 7 milliondan kami bor deyapti mana ko'rib turibsizlar. 7 milliondan kami bor. Ko'rib turibsizlar. Bunisini ham olib ko'rsatsak 7 milliondan kami bor deyilyapti. Bozor qancha qildi tog'a? Bozor hali sovg'da qilmabdi. Navbatdagi novvoschamiz olib ko'rsatamiz. Yoshiga to'lmaganmi? Yo'q, yo'q, endi chiqaryapti. Yoshiga to'lmagan novvoschcha mana ko'rsatdi. Yoshiga to'lmagan yosh novvoschalarimizdan olib ko'rsatsak. Nech pul deyapsiz? 6 yarim dedim.
6 yarım kami bor deyapsa? Kami bor. Soda bo'lyapti 59. 59 qilyapti, bermayapti. Oltini atrofida savdo bo'lib ketadimi? Oltini aqrada bo'lib qoladi. Oltidan o'tib bo'lsanglar savdo bo'lib ketar ekan mana. 59 ga bermayapti mana. Oltidan o'tib ketsa savdo bo'lib ketar ekan. 99. Telefon nomerlarini qoldirib o'tamiz. 99 deya aytaring. 403 403 5441 5441. İsminiz nima? Inomjon. Inomjon akaga telefon qilib, bemalol kelishgan holatda xarid qilishingizlar mumkin. 6 yarim million kami bor deyapti. 6 dan 30 foto berib yuborar ekan. Navbatdagi novvoqchalarimizni olib ko'rsatamiz. Yoshiga to'lmagan yosh novvoqchalar, yana ko'rib turibsizlar. Yosh novvoqchalarimiz. Ko'rib turibsizlar mana. Nech pullan deyapsiz aka? 6.5 dan kami bor deyapti mana. 6.5 milliondan kami bor deyapti. Bozor qancha qildi? 57 mi oldu, 6 milyon ayrısını. Bunun için 57 kıptı, narkisini 6 milyon kıptı, 6.5'dan kamı bor değil yaptı. 6'dan o tüp olsa savda bulup giderken de gel. 6'dan o tüp olsa savda bulup giderken bana kötüksün. 6.5 milyondan kamı bor değil yaptı. Navbatdagi novvoqchamizni olib ko'rsatamiz. Ko'rib turibsizlar, yoshiga to'lmagan ha? 25. Yoshiga to'lgan ekan mana, ko'rib turibsizlar, yoshidan o'tgan ekan. Nech bo'ldi yapsaga? 7.5 million oldi bir hafta oldi, endi 6.5 million bo'lishi. Bir hafta oldi, 7.5 million olgan ekan mana. Endi mana 6.5 so'rayapti bozor. Ko'rib turibsizlar, ancha tushib ketgan. Bozor past yurdi mana, olib ziyoniga ham foydasiga sota olmayapti. Bir haftada 1 million nat o'ynayapti. Navbatdagi novvoqchamizni olib ketamiz. Ko'rib turibsizlar mana. Yoshiga to'lganmi? Borib qolgan. Yoshiga to'lgan ekan mana. Yoshiga borib qolgan ekan ko'rib turibsizlar. Tutamiz. Nech pul deyapsizlar? Aka. 7 million deyapmiz chekanda. 7 milloncha kami bor deyapti mana. 7 million olsanglar kami bor deyapti. Qanchaga bermadinglar? 65 qildi, 65 qildi bozor. Berilmadi. 7 million ozgina kami bor deyapti mana, ko'rib turibsizlar. Mana bunisini ham olib ko'rsatamiz. Ola novvoqchalar. Ko'rib turibsizlar mana orqa tomonini olib ko'rsatsak. Tomonlardan ham. Ular nech pul deyapsizlar? 67 bu. 67 qildi bermadingiz a? 67. Narigisi kattaroq mana. Uni 72 ga berilmadi. Bunisini 67 qildi bozor, narigisini 72 qildi, berilmadi mana. Semiz ham qotaradi. Telefon nomerlarini qoldirib o'tamiz, aytaveringlar. 91 lik. 228. 36 66. Ismingiz nima? Ulug'bek. Ulug'bek akaga telefon qilib, bemalol kelishgan holatda xarid qilishingizlar mumkin. Xohlagan turdagi novvoqchalar bor ekan mana. Dastlabkalari qanaqa? Dastlabkalari. Olib olib berishlari. Kelishgan holatda ham yo'q. Kelishgan holatda dastlabkalari ham bor ekan mana.
Navbatdagi nomosimiz buni olib ko'rsatamiz. Shved paroda. Yoshga yetmagan yosh shved parodalardan. Ular 62 qilib bermayapti mana. 62. 6 million 200 deb berilmayapti. O'zi nech pul deyapsizlar buni? 7 deyapti. 7 kami bor deyapti. 7 million kami bor deyapti. 62 ga berilmayapti. Shved nomoslarimizdan. Qanaqa qaysi keyingilarni olib ko'rsatamiz mana. Ular ham yoshi yetmagan ha? Yoshi yetmagan. Yoshiga yetmagan. Yoshi yetmagan yosh novvoslarimiz. Ko'rib turibsizlar mana. Bular nech puldan deyapsiz? 7.5 million. 7.5 dan kami bor deyilyapti. 7.5 dan kami bor deyilyapti bularning. 63 dan egalasin ekan, 63 dan bermayapti, 7.5 dan kami bor deyilyapti. Telefon nomerlarini qoldirib o'tamiz. 99lik aytib 847 88 88 74 dastavkasi ham bor. Dastavkalari bor. Ismingiz nima? Akmaljon. Akmaljon akaga telefon qilib bemalol kelishgan holatda xarid qilishinglar mumkin. Dastavkalari bor ekan mana, hamma yo'q. Navbatdagi nomvosimizni olib ko'rsatamiz. Buni ko'rib turibsizlar. Yoshiga yetganmi bu? Yoshiga yetgan. Yoshiga yetgan ekan. Yoshidan o'tgan ekan. Ko'rsatib. Nomvosimizni. Nech pul deyapsiz buni? 8 kam bor. 8 million kami bor deyilyapti. Kurash chiqqan ekan, 8 million kami bor deyilyapti. Ketib bor ekan ancha. Qanchaga bermadingiz? 7 kam. 7 million naqdi bozor berilmadi. 8 million kami bor deyilyapti. Albatta bu aytilish narxlari kelishib, tortishib olinaveradi mana. Navbatdagi nomvosimiz olib ko'rsatamiz. Yo'lishdan nomvoslaridan. Yoshi yetmagan u? 6 oylik. 6 oylik bo'lak ekan. 6 oylik buzoqcha. Bular yoshidan o'tgandan keyin tez o'sib ketadi. Et olmaydi, lekin suvagi buzuq tez o'sib ketadigan mavzular. Nech pul deyapsiz aka? 7 million kami bor deyapsizlar. 7 million kami bor deyapti. 6 million. Bozor 6 million. Bu bermayapti. 7 million kami bor deyapti. 6 millionga bermayapti.